Assalomu alaykum. Xalq ta'lim tizimi raqamlarda. Kadrlarga ehtiyoj mavjud fanlar hududlar orasida tanlanma kuzatish usuli orqali tahlil qilindi. Marhamat, natijalar bilan yaqindan tanishingiz mumkin. 2020-2021 o'quv yilida ehtiyoj mavjud boshlang'ich ta'lim o'qituvchilari soni Qoraqalpog'iston Respublikasi 13 nafar, Buxoro viloyatida 2 nafar, Farg'ona viloyatida 27 nafar, Navoiy viloyatida 26 nafar, Toshkent shahrida 87 nafarni tashkil etgan. O'quv yilida ehtiyoj mavjud rus tili va adabiyot o'qituvchilari soni Qoraqalpog'iston Respublikasida 41 nafar, Buxoro viloyatida 71 nafar, Farg'ona viloyatida 141 nafar, Navoiy viloyatida 53 nafar, Toshkent shahrida 24 nafar zarurligi aniqlangan. 2020-2021 o'quv yilida ehtiyoj mavjud ingliz tili o'qituvchilari soni Qoraqalpog'iston Respublikasida 40 nafar, Buxoro viloyatida 59 nafar, Farg'ona viloyatida 148 nafar, Navoiy viloyatida 76 nafar, Toshkent shahrida 8 nafarni tashkil etgan. 2020-2021 o'quv yilida ehtiyoj mavjud matematika o'qituvchilari soni Qoraqalpog'iston Respublikasida 7 nafar, Buxoro viloyatida 12 nafar, Farg'ona viloyatida 53 nafar, Navoiy viloyatida 23 nafar, Toshkent shahrida 66 nafarini tashkil etgan. 2020-2021 o'quv yilida ehtiyoj mavjud informatika va axborot texnologiyalari o'qituvchilari soni Qoraqalpog'iston Respublikasida 15 nafar, Buxoro viloyatida 22 nafar, Farg'ona viloyatida 68 nafar, Navoiy viloyatida 21 nafar, Toshkent shahrida 9 nafarni tashkil etgan. 2020-2021 o'quv yilida ehtiyoj mavjud fizika o'qituvchilari soni Qoraqalpog'iston Respublikasida 3 nafar, Buxoro viloyatida 9 nafar, Farg'ona viloyatida 32 nafar, Navoiy viloyatida 26 nafar, Toshkent shahrida 36 nafarni tashkil etgan. 2020-2021 o'quv yilida ehtiyoj mavjud kimyo o'qituvchilari soni Qoraqalpog'iston Respublikasida 3 nafar, Buxoro viloyatida 3 nafar, Farg'ona viloyatida 12 nafar, Navoiy viloyatida 49 nafar, Toshkent shahrida 18 nafarni tashkil etgan. 3 fanlar bo'yicha kadrlarga bo'lgan ehtiyojlar o'rganilganda shu jihat ma'lum bo'ldiki, hozirgi kunda xalq ta'limi tizimidagi 5 ta hududda olib borilayotgan tajriba sinov natijasida umumiy 1354 nafar o'qituvchilarga bo'lgan ehtiyoj aniqlangan. Ushbu ehtiyoj esa umumiy kadrlarga 5 ta hudud bo'yicha 85332 nafar nisbatan 6% ni tashkil etadi. Fanlar kesimida kadrlarga bo'lgan ehtiyojni tahlil qilsak, eng yuqori talab informatika va axborot texnologiyalari va rus tili va adabiyot o'qituvchilarga, eng kam talab esa boshlang'ich ta'lim o'qituvchilarga ekanligi ma'lum bo'ldi. Ushbu holatni bartaraf qilish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi hamda Rossiya Federatsiyasi vazirligi o'rtasida O'zbekiston Respublikasi maktablarida rus tili fanini va umumta'lim fanlarini rus tilida o'qitish sifatini oshirish loyihasi amalga oshirilishi belgilandi. Rus tili fani va umumta'lim fanlarini rus tilida o'qitish sifatini oshirish bo'yicha mahalliy o'qituvchilar bilan birgalikda faoliyat olib borishadi. Demak, xalq ta'limi tizimi ehtiyoj yuqori bo'lgan fan o'qituvchilari bilan ta'minlash uchun pedagogika yo'nalishidagi oliy ta'lim muassasalarida ushbu ehtiyojlarni inobatga olgan holda qabul kvotalarini belgilanishi va talabalar oliy ta'lim muassasalarini tamomlagandan so'ng hududlarga borib o'z faoliyatlarini amalga oshirishi maqsadga muvofiq bo'lar edi.